assalomu alaykum qadrbaland qadrdonlarim sog' salomatmisizlar farg'ona shahar asl uy joy savdo do'stlar taklif qiladi bugungi manzilimiz do'stlar farg'ona shahar 5 bola 8 martda do'stlar 7,5 yarim sotix besh xona uyi bor oshxona санузелdan tashqari do'stlar chiroyli ajoyib fayzli hovli uyimizni obzorini qilgani sergab azizbek yetib keldi birgalikda planirovkalarni sizlar bilan birga kuzatib boramiz do'stlar Xo'p, kirganimizda bitta kattagina darvozaxonamiz bor do'stlar darvozaxonamizda pataloglar plastik bo'lgan devorlarni ko'rib turibsiz ajoyib holatda remontlari yaxshi shundoq kirib yashaladigan hovli uy do'stlar bemalol bitta ikkita mashina sig'ar ekan do'stlar va kattagina sahnamiz bor hovlimizni hozir yuz foiz tushuntiramizda keyin xonalarga bir boshdan kirib xonalarni sizlar bilan birga kuzatib boramiz ho'p bu tomonga yuramiz ko'rib turganingizdek o'ng qo'l tomonda газ uy solingan do'stlar uyimiz e, asosiy uyimiz o'ng qo'l tomonda ko'rinishi shu podvallarimiz bor gazdan suvdan svetdan umuman muammosi yo'q do'stlar kanalizatsiya bor uyimizni asl qismini bitta olasiz hurmatli operator ko'rsatasiz mana ko'rib turibsiz uyimiz naqd pul va ikkilanmchi kreditga sotiladi kimgadir qiziq bo'lsa bemalol ekraningizdagi raqamga bog'lanib sergap asbekdn shu uy haqida ma'lumot olishingiz mumkin do'stlar. Xo'p, hovlidan to'g'ri yurib kelganimizda o'ng qo'l tomonda bitta лetniy oshxonaga joyimiz bor naveslar qilingan holati mana ko'rib turibsiz bemalol bitta so'rini qo'yib dam olib o'tiradigan joy va bu yerda mening bilishim bo'yicha xo'p, bitta sanuzelimiz bor ekan bitta раздевалка va ichkarida bitta vanna mana ko'rib turibsiz holatini uyimizga shundoq kirib yashaysiz do'stlar состоянияda maktab bog'cha yaqin joyda ekan va bu yerda bitta to'g'rida tandirxonamiz bor va bu mana xohlovchilarga зеленый zona xohlovchilarga do'stlar огород bemalol bu yerdan ham foydalansangiz bo'ladi mevali daraxtlar bor ekan har xil turdagi va bu yerda bitta e, hojatxonamiz bor ekan kadastr hujjatlari joyida muammo yo'q do'stlar проблема yo'q mahallani ichida joylashgan katta yo'lni bo'yigacha unaqa uzoq emas boring boringki ana Ya yuz 600 metrdan keyin katta yo'lga chiqib olsangiz bo'ladi va mana bu ko'rib turibsiz uyimizga bitta o'zlaringiz baho berib qo'yasizlar kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirsalaring men bundan xursand bo'laman xolos do'stlar uyimizni 100% ko'rsatib tushuntirib o'tishga harakat qilamiz suvni bitta ochib ko'ramiz hurmatli ertor mana bu hududda do'stlar suvdan gazdan svetdan umuman muammo yo'q ho'p do'stlar ushbu uyimiz xom g'ish, pishig'isht aralash qurilgan ekan poesdlar quyilgan yani, 100% remontlari yaxshi holatda podvalni birgalikda ko'ramiz hurmatli obunachilarim Xo'p. plitalar bosilgan ekan do'stlar uyimizga shu shu holatdan boshlaymiz mana ko'rib turibsiz-a, plitalar bosilgan podvalga holati a'lo darajada hozirgi kunda qush boqishgan ekan agar siz ham qush boqmoqchi bo'lsangiz ajoyib joy do'stlar bu bitta podvalimiz va bu yerda yana bitta podvalimiz bor hurmatli operator ko'rsatishingiz mumkin bu yerda endi bonkaga mayda chuyda narsalarni qo'ysangiz ajoyib bemalol bu yerda mana plitalar 100% bosilgan podvalimizni holati yaxshi do'stlar zo'r uy haqiqatda ajoyib ekan to'g'risi o'zimga ham yoqdi Xo'p, endi do'stlar darvozadan kirganimizda ushbu xonalarni bir boshdan tushuntirib o'tamiz ketdik bo'lmasam birgalikda yuramiz Xo'p, bismillohi rahmonu rohiym deb chiqamiz chiqqanimizda kattagina bitta mana bunaqa joy va o'ng qo'l tomondagi xonalardan boshlaymiz bismillah rahmon rohim kirganimizda do'stlar bizda kattagina bitta xona turibdi manga bu uyni bitta hislati yoqdi uylar baland baland katta katta keng keng qurilgan ekan ho'p o'rtada bitta plita pechka bor devorlar sшhпаklyovka ptr mana ko'rib turibsiz hop tashqi romlarimiz taxtadan ekan do'stlar va ichkarida bitta sanuзел qismimiz bo. e, bor спальныйmiz bo. bor uzr ming bor spalniymiz bor mana buni ham devorlari shpaklyovka bo'lgan tepa tepadaa bo'lgan holati -te. yaxshi hop bu yana bitta xona buyerdan chiqamiz keyingi xonalarga yo'l olamiz keyingi xonalarimiz do'stlar bundan ham ajoyib sababi ular ham juda yam juda yam keng ekan mana buni qarang do'stlar ajoyib ajoyiba eh? judayam fayzli chiroyli hovli ekan ho'p to'g'ri kelamiz kelganimizda yana bu yerda xonalarimiz bor mana ko'rib turibsiz yana bitta xona o'rtada bitta plita pechka bor ekan uylarimiz plita pechkada isir xonalarga o'zlaring bitta baho berasizlar shpaklyovka devorlar romlar taxtidan ekan va ichkarida yana bitta xona judayam keng shinam ajoyib bu bitta bitta pechka bor xonani ichida do'stlar bemalol futbol o'ynasangiz bo'ladi ajoyib ekan xonalari juda yam pokda va keng bu yana bitta xona keyingi xonalarga yana yo'l olamizdan chiqqanimizda juda judayam katta bitta mehmonxonamiz bor do'stlar mana devorlar shpaklyovka шпакlovка bo'lgan pataloklar ajoyib do'stlar bu kattagina bitta mehmonxona bu yerda bemalol угоloka ham qo'ysangiz bo'ladi o'n ikkitalik stol stul qo'ysangiz ham bo'ladi va bitta mana bunaqa qilib kamen та печка qilingan ekan do'stlar ajoyibmi uyimizga bitta o'zlaring baho beringlar shundoq kiraman yashayman arzonroq hovli kerak degan insonlar uchun ushbu uyni taklif qilib qolaman do'stlar nomerlarimiz e'lonlar uchun va ushbu uy uchun do'stlar to'qson bir bilan uch yuz yigirma yetti o'n sakkiz nol nol sergey pabeka murojaat qilib ushbu uyni bemalol ma'lumotini olib xarid qilishlaring mumkin do'stlar hozir do'stlar o'tamiz u tomondagi oshxonaga oshxonalarni bir qator yuz foiz sizlar bilan birga kuzatib boramiz imkon qadar hop boramiz like dostla. bu yerda bitta oshxonamiz qoldi shuni ham ko'rsatamizda keyin sizlarga uyimizni narxlarini aytib tushuntirib o'taman imkon qadar do'stlar videoimizni xato va nuqsonlardan oldindan uzr so'raymiz videolarimiz yoqayotgan bo'lsa bir dona подписаться va laykni bosib поделиться qilib qo'yamiz do'stlar ketdik do'stlar bu yerda endi bitta xonamiz bor bu o'zi asli oshxona bo'lgan endi xohlovchilar xohlasa oshxona qiladi xohlasa do'stlar bitta xona qilib qo'ysangiz ham bo'ladi mana buni ham ko'rib turibsiz ajoyib holatda ko'rinishi shu har bitta xonamiz do'stlar yettiga olti beshga yetti xonalar do'stlar ko'rib turibsiz a ho'p bu yerdan chiqamiz manzillarni yana bir qator sizlarga tushuntirib o'taman do'stlar imkon qadar farg'ona shahar besh bola do'stlar sakkizinchi martda hop yetti yarim sotixli besh xona uyi bor oshxonadan hammomdan tashqari podvallari bilan bor ushbu foizli shinam hovli uyimiz sotuvga chiqyapti ho'p do'stlar uyimizni narxiga keladigan bo'lsak uyimizni narxini uy egalari tomonidan do'stlar oltmish sakkiz ming dollar baho aytilyapti kami bor kelishlar ekan savdolashishga imkoni bor ekan va uyimiz agar realni bo'lsa ikkilamchi kreditga ham berilar ekan kimgadir qiziq bo'lsa bemalol ekraningizdagi raqamga bog'lanib sergey pazbekdan shu uy haqida ma'lumotini olib bemalol ushbu joyga kelib xarid qilishlaring mumkin keyingi yangi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar o'zlaringni ehtiyot qilinglar xayr do'stlar omon bo'linglar